Nimaga korrupsiya bo'layapti? Nimaga yer sotyapti? Qaqa qarayapti bu noinsoflar. 1-iyuldan boshlab kim mana shunday qilsa, rayon shahar hokimi qonun bor unga. Jurnalist, blogerlar va fuqarolik jamiyati vakillarini ekologik korrupsiyaga qarshi kurashdagi bilim va salohiyatini oshirish loyihasi. O'zi ekologiya sohasida korrupsiyaga qarshi kurashishning iloji bormi? Shu savolni berajakman-da. Albatta bor. Albatta bor, to'g'ri. Endi qarang. Savol shundan iborat. Mana albatta bor deyapsizlar. Mana qurilishlar bo'lyapti. Qurilish, domlar solinyapti. Har bir qishloq, tumanlarda sitilar qurilyapti. Endi qaranglar. O'sha yerlarga qum ishlatiladi. Qum. Qaranglar. Qum mahsulotini oladigan qonuniy maydoncha yo'q. Qaranglar. Qonuniy maydoncha yo'q bo'lsa, qanaqa qilib qumni pora bermasdan olish mumkin? Savol. Bu faqatgina aytyapman-ku, tadbirkor qayerdan oladi deyapsiz. Buni qonuniy ravishda korrupsiya nimada bu yerdada? Buni qonuniy ravishda ekologiyadan ruxsat olib, o'sha geologiyadan ruxsat olib, o'sha belgilangan joydan nima birinchidan portlatib, o'shani maydalab olib kelib ishlatish kerak. Bizada oddiygina suv maydalab tozalab qo'ygan o'sha daryodagi shag'alni nimanida osongina yo'li bor o'shani kovlab olishdi. Lekin korrupsiya nima kuchliligicha juda ham ko'p mana shunaqa karyerlarni ortidancha amaldorlar turibdi-da. Inspektorlarni ham bir tiyinga olmaydi. Biz mana Firuz bilan Zarafshonni shuni o'rgangandikda bir tiyinga olmaydida. Ochiqdan ochiq kunduzi ham olib chiqib ketadi. Rahmat. Endi qarang, hozir siz savolni endi boshqa yerga olib ketmang. Men sizga qarang. Qarang, sizga yana savol to'liq qilib aytaman, qarang. Siz qayerdan olish kerak? Bechora tadbirkor. O'sha bechora tadbirkor qonuniy asosda ruxsat olib, o'sha ruxsat joyidanchi borib qazib, portlatib, maydalab, yuvib olib kelish kerak. Tabiatda ana shilshamas bu narsa. Endi qarang. Hozir siz aytayotgan o'sha geologiya degan temangizni, ekologiyadan ekspert xulosalar. Men u yerda mutaxassis bo'lib sizga savol beryapman. Qarang. Hozir Qoraqalpoq Xorazm bo'yicha geologiya inspeksiyasiga qaybsan oldirib qo'yibman. Moddiy ma'naviy zarar bo'yicha sudga berib, xudo xohlasa 5 yil kurashdim bu soha bo'yicha. Qarang, vakolatiga kirmaydigan narsani men geologiyaga boshlab kelganda aytganman. Seni biliming qay darajada yetadi bu? Yer qari deganda nima? Foydali naruda qazilma nima? Siz hozir aytyapsiz, geologiyadan ruxsat olinadi, ekologiyadagi xulosa deyapsiz. Qarang endi. Kanallardan qazishdan hosil bo'lgan qum tuproq uyumlari bor. Kanallardan qazilgan. Qarang, daryo emas, kanal. Hozir siz daryoni aytdingiz. Kanallardan qazilgan hosil bo'lgan qum tuproqlarni olib ishlatishda mumkin emasmi? Tartib qanaqa, bilasizlarmi shuni? Yo'q, men unisini bilmayman. Ana shuni men bilaman. Men bilmayman. Endi men Qum olmaslik, ekin ekmaslik bo'yicha sud tomonidan tadqiqot ko'rdi. U bo'yicha agar yana girib qonunni ishida aytsa, ana majburiy ijroat bo'limi tomonidan javobgarlikka tortiladi. Tushundingmi? Sudning qarorini bajarmasligini uchun. yo'q, shuni. Tushundingmi? U undan muammo emas yoshlar. O'ziga bitta narsa bo'ladi, yo'q. Ina kamazga chega yuklab, ina xon ham chiqadi asta. Shu bir dona xon, bir dona marka, dur. Lowe. Qaranglar ina. Endi bir dona kamaz ina yuk bilan chiqdi. Yuk bilan ina nomerini ko'rishingiz mumkin. 050. Ina hozir endi Xorazm bo'yicha men bu yerda prokuraturada viloyatdan aytdim sizga u gapni. Hozir bu bola hali sizning litsenziyangiz aniqda tursin. Bularning talabini buzib atmetkadan pesa tushgandan gunda kelib ekologiya jarima chiqargandi. O'nchaga bilgan bo'lsangiz, Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ishga o'tingda hammasini to'g'rilang. Siz hozir aytasiz. Nima chora ko'rasiz hozir ina? Men hozir o'lchab bo'ldim buni. Bolalar aktini hisob kitobini chiqaryapti. Aktni tuzamanda. Qarang. Evvelki kelganingizda tekshirishmani yopib ketdingiz. Necha ming kub yozdingiz? 37 ming mi? Necha? 36.270. 36 ming kub. Pulin necha oldi? Pulini prokuratura hal qiladi uni. Necha kubini sizda siz neydi kongelik ishlarniki kubini siz chiqarasiz-ku bahosini? Qayerda yozib qo'yib men chiqaradi deb. Ha kubini o'lchab berasizmi? Kim chiqaradi uni bahosini? Savol sizga prokuraturami? Prokuratura hal qiladi. Bahonami? Anga chiqar desa men chiqaraman. Meniki seniki bo'ladi desa. Prokuratura bilmaydi-ku kubni. Qayerdan bilasiz? Bu yerda yanimda aytdi-ku. Siz departamentga soldingiz. Qana qog'ozini ko'rsatladi, qarorini ko'rsatladi. Uni prokuraturadan so'raysiz. Qarang, siz buni kubini o'lchab olsangiz, ishingiz ham etgan bo'ling. Ana taraf xudoga, ina, meni yerimni chegaramni ko'rsatdilar. Menga vaqtinchalik berilgan. Siz hozir meniki desa, yo'q, davlatniki deysizlar. Lekin davlat kim, men kimman? Vaqtinchalik. Qana planshetingiz qara? Planshet ko'rsatmayman sana. Sen beram sizdan ko'rsataman. Sen kim bo'lsan, hamshingmi? Gaplanmasdan. Negativ ma'lumot 1 soat ichida
viloyat hokimiga yetkazilishi kerak. Bir alanın kim pul ko'proq qilsa shu alan. Har bir qazgan qumuna bir yil 1-yanvargacha 7000 so'mmi pul to'lash kerak edi налог. 3000 yildan boshlab 750 so'm. Shu qarorlar hech qaysi bajarilmay, akşam keldim, bularda litsenziya yo'q. Umuman yo'q. Jangir odam yo'q. Umuman Ben listensiya sizlere yo'qligini bir oy oldu. Lisenziya alışım için kaç çıkarıp koy. Litsenziyani men bermayman uka. Ne çıkarıp koy bol diyecek. Chiqarib chiqarsangiz Ben kutasan pulunu uni. to'lab, ruxsatlarınızı alamam. Lekin al, bu al. sizlerin Alsangiz bizning qarshiligimiz yo'q. Alamam. Lekin qonuniy qilib olinglar. Bunday majara bo'lmasin. ben kanunu kılıp alış için kaç çıkarıp koy. Bizlar ham qarshiligimiz yo'q. Qonuniy qilib olsa, Ular masalan kanal kollektor daryolarning o'zini mustahkamlash ishlarini litsenziya talab qilinmaydi. Bu. Shu yerdagi mahsulot sotiladi bo'lmasa, obязательно talab qilinadi. Qum qayerga ketgan bu yerdagi? Sotilganmi? Yeni şu bana satkanan mesela. Qurulishlarga ketdi. Shu rayon Qurulishga muhtoj emas u. qurilishga ketdi. Endi biz Ben pulum var. Yakin kese. Pulum bo'lsa shu geologiya. Pulum bo'lsa shu geologiya to'lab bilmay Yine. qolib bir günler. Ha pulum bo'lsa endi de Kum satib qamal adam yok. Tushundingmi? Ben kanunu rejte satıyorum. Qonunni satib olasan ha? Yine satasan ha? Ha, yaxshi. Tushundingmi sen? Olmaga gördüğünüz mü yine? Yine satıp kaytadandan çıkarıp taşıp kaytadandan satamam. Karaptır sen. Tushundingmi? Paraptır demem ama. Yine alıngan yeri. Bunu hiç kim yaşırıp bulmuyor. Bunu yaşıp misene kanca yaşırasan Ne bunu. yaşırım ben? Yok yok. Kan geologiyanın hücceti gerek mi şu? Çıkıp durgan çıkındığa ya yok mu diye savol bo'libdi. Şuna siz bir iki o'zingiz tushunchagingiz bo'yicha bir ne berinki agarda yana qazib alinganda ko'rib tursiz, bu chiqindi deb aytiladi. Lekin bu yer qari emas menimcha. Shular bir qaror bo'yicha savollarga bir javob berinki. Qaysi qaror bo'yicha shu masalan kan geologiyaning yer qari deb aytiladimi yo'qmi? Bunday. Yer asti boyliqlari to'g'risida qonun bor. 444-qonun. 444 Rimskiy degan nesi bor. Shu qonunda ikkinchi moddasida, ikkinchi modda ikkinchi qismida yozibdi. Yer yuzasidan tuproq qatlamidan pastda tagida agar tuproq qatlami bo'lmasa yer yuzasidan suv obyektlarining suvning tubidan geologik jihatdan o'rganish mumkin bo'lgan qancha yastanib yotgan yer qari deydi. Yer qari deyiladi. Lekin yer qari deb qazib tashalgan yer qari deyilmaydi ha? Yerning yuzasi deb tuproq qatlami tegib bo'lsa bo'ldi. Tuproq qatlami yo'qmi? Shu yerdan yuzasidan boshlab hisoblanadi. Endi shuni aniqlab ketmasak sizdan oldin ham javob so'raganmiz bo'yicha, lekin Bo'lsa, biza keyingi mavzuga o'tamiz yana. Menda savol bor edi. Men o'zim Hazara Sibtonman, Adolat yo'li blogeriman. Ekologiya sohasida ekologiya vazirligidan borib o'sha vazir o'rinbosari endi maslahatchisi Rasul Qo'shirboyev bilan ham suhbatlashib, ularning inspeksiyasi, matbuotlari bilan hammasi bilan gaplashganman. Ijtimoiy tarmoqda Adolat yo'lida kanal ochib 1500 video qo'yganman. 1500 videoning mingisi tabiat buzilish holatini aniq fakt bilan ko'rsatib, qonun buzish holatlarini ko'rsatib qo'yganman, lekin shunga befarq bo'lib kelgan ekologiya xodimlari endi buni tayinda korrupsiya bor. Xazina ishlari yig'ilishlaringiz ham kecha qolib keldim, hali buni mazmunini to'xtab o'tamiz, bu yerda yozib o'qib turibman. Demak, men shu holat bo'yicha men ekologiya tumandagi ekologiya xodimlarini tizimdan aldirish, lavozimdan ozod qilish nelarni berishganman. Zapislari bilan bir tashkilotda ishlaydigan xodimi 10 yil, 15 yildan ishlayotgan xodim ishdan ketishi, u tizimdan olib tashladi degan gaplar u ansat gap emas. Endi bir savolim bor edi. Salgina bir tushuntirish berib o'tsangizlar, siz o'zlaringiz qaysi tashkilotdansizlar, bu yerda yozib qo'ysangiz, shu haqida bir ozgina ma'lumot berib bersangiz, keyin men shunga yarasha bir savollarim bor-da. Bizning tashkilotimiz alohida nodavlat nojo'ya tashkilot hisoblanadi. 2022-yil Adliya vazirligidan rasmiy ravishda ro'yxatga o'tkazilgan. Hozir mana Oliy Majlis huzuridagi fuqarolik jamiyatining ustidan qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan korrupsiya mavzusini o'sha nodavlat nojo'ya tashkilotlari va ommaviy vositalari blogerlarga tushuntirish maqsadida grant loyihasini yutganmiz. Shu grant loyihasi doirasida 5 ta Sirdaryo, Qoraqalpog'iston, Xorazm, Andijon va Farg'ona viloyatlarida xuddi sizlarga o'xshagan o'sha bloger, jurnalist va nodavlat nojo'ya tashkilot vakillari uchun korrupsiya mavzusida trening tashkil qilyapmiz 2 kunlik.
1,5 kun hisoblanadi asosiy ma'lumot berish qismi. Chunki ikkinchi kunni tushlik qismidan keyin biz televideniyada ham ko'rsatuv tashkil qilamiz. Aynan shu mavzu bo'yicha bemalol o'sha yerda ekologiya boshqarmasi xodimlari ham kelishadi. Savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, assalomu alaykum. Keling. Savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ko'rsatuvda ochiq-oydin berishingiz mumkin. Endi hozir ham savollarim borda, yana jamoatchilik, jurnalist, blogerlar, korrupsiyaga qarshi bilim va salohiyati deb turibdilar fuqarolarim. Endi jurnalist, blogerlar va fuqarolik jamiyati vakillarining ekologik korrupsiyaga qarshi kurashdagi bilim va salohiyatini oshirish loyihasi. O'zi ekologiya sohasida korrupsiyaga qarshi kurashishning iloji bormi? Shu savolni berajakman-da. Albatta bor. Albatta bor, to'g'ri. Endi qarang. Savol shundan iborat. Mana bu sohada 5 yil bo'ldi. Men ancha mutaxassis ham bo'ldim. Albatta bor deyapsizlar. Mana qurilishlar bo'lyapti. Qurilish, domlar solinyapti. Har bir qishloq, tumanlarda sitilar qurilyapti. Endi qaranglar. O'sha yerlarga qum ishlatiladi. Qum. Qaranglar. Qum mahsulotini oladigan qonuniy maydoncha yo'q. Qaranglar. Qonuniy maydoncha yo'q bo'lsa, qanaqa qilib qumni pora bermasdan olish mumkin? Savol. Qaysi qum? Oddiygina qaro qum. Mana shu qurilishda ishlatadigan qum, sement bilan qum ishlatiladi aslida ko'pisi. O'sha qumni qonuniy oladigan yer yo'q bo'lsa, qanday qilib u quruvchi maydonida qabul qiladigan yermi deyapsizmi? Yo'q, yoki sotib olish uchunmi? Mana tushuntirib aytaman. Qayta aytaman, qaranglar. Mana ochiq qumlar bor. Daryolardan, kanallardan qazishdan hosillangan qazib oladi. Qum bor. Qaranglar, ikkita. Himoya hududlaridagi qum, ochiq qumlardagi qumlar bor. Qurilishning har bitta qurilishga qum ishlatiladi. Qishloq sharoitida har bir xonadon qum mahsulotini ishlatadi. Yo'lga tashlaydi, uyni remont qiladi, molni tagiga tashlaydi. Qarang, har bir xonadon qum ishlatadi. Lekin qumni qonuniy oladigan yer bo'lmasa, qanaqa qilib qumni pora bermasdan olish mumkin? Savol sizlarga. Pora bermasdan olish uchun hukumat o'ylab chiqish kerak. Qonunchilikni o'zgartirish. Yo'q, qarang, men hozir kecha Oliy Majlisdan deputat keldi. Mana unga ham savollarni berib, chiroyli takliflarni berdim. Men 1500 ta video qo'ydim deyapman. Mana shu sohada. Respublika ekologiya vazirligiga ham borib keldim. Men endi sizlarga savol beryapman. Mana sizlar aytyapsizlar, korrupsiya qarshi kurash to'g'risida aholining savodxonligini tekshirmoqsizlar, nima deydi, birga korrupsiyaga qarshi kurashamiz demoqchi. Mana prezidentimiz ekologiya sohasini oldiga surib, shu tabiat haqida kurash bo'lyapti-da. Qaranglar, korrupsiyaga qarshi kurash bo'lyapti. Endi qaranglar, men bu sohada ancha mutaxassis bo'lib qoldim-da. Aytyapman, mana chiroyli qilib tushuntiryapman sizga. Sizlar o'zingiz bilim tajribalaringizdan kelib chiqib javob beringlar. Mana qurilish. Mana Toshkentda qurilish bo'lib yotdi-ku. Mesela bizda Xorazmda mana dom solinyapti. Solinayotgan domlarni bitta tadbirkorlar solyapti. Yirik tadbirkorlar. Mana hokimiyat solinadi, maktab solinadi. Xo'sh, shunga qum ishlatiladi. Eng ko'p ishlatiladigan narsa. O'sha qum olinadi. Qayerlarda olinishi hammasi ma'lum. Har qishloqda oladigan yerlari bor. Xo'sh, o'sha yerda qum oladigan yerlarda qonuniy qariyer yo'q bo'lsa, qanaqa qilib o'sha tadbirkor yo bo'lmasa tashabbus beruvchi jismoniy shaxs yo menga o'xshagan tadbirkor qanaqa qilib ekologiyaga pora bermasdan shu ishni qila oladi? Endi savol. Bitta narsani tushuntiray. Siz aytyapsizki, qonuniy kariyer bo'lmasa qanday qiladi deyapsiz. Qonuniy kariyer yo'q-da, o'shani ham aytib o'tay. Siz Daryo o'zanlari degan tashkilot bor. Bilaman. Shu tashkilotga asosan auksionga chiqariladi yerda, to'g'rimi? Qum shahar qazib olish uchun, daryo o'zanlari atrofi yoki qum qazib olish uchun o'sha ruxsatnoma chiqqanidan keyin bizgacha o'shangacha o'sha qonuniy faoliyat yuritib, o'sha karyerlar sizga qum, shahar, boshqa mahsulotlarni yetkazib bergan. Lekin hozir 7 ta daryo o'sha anaqalarga moratoriy joriy qilingandan keyin 2024-yil 1-maydan moratoriy joriy qilindi. 7 ta daryo o'zanida qum shahar qazib olish taqiqlandi. Rahmat. Qat'iy taqiqlandi. Endi qayerdan olish kerak deyapsiz? Bu bo'yicha imенно shu savolni Abduhakimovga ham berganman. U aytibdi, biza o'sha hamma viloyatlarda ham
umuman Toshkent viloyatida ham joy ajratganmiz. To есть geologiya qo'mitasi bilan bir hamkorlikda o'zi butun dunyoda qanaqa qilinadi bu narsada o'sha tegishli tashkilotlar geologiya qo'mitasi bor, ekologiya qo'mitasi va hokazolar endi hamma davlatlarda har xil ular именно bitta joyda tanlashadi qayerdan olish mumkin bu yerda. U yerda birinchidan beahilmahligiga ziyon yetkazmaslik kerak. Ikkinchidan qizil kitobga kiritilgan o'simlik hayvonlar bo'lmasligi kerak. Uchinchidanchi o'sha yerda masalan portlash ishlari nimalar qilinadi-ku baribir. Yer qarini tushunaman. Именно tabiatga kam zarar yetkazish kerak. O'sha joy o'sha bilan birgalikda belgilanadi. Va ekologiyani nimani ruxsati bilan birgalikda o'sha geologiya qo'mitasi ruxsati bilan birgalikda tadbirkorlarga o'sha yerdan olishga ruxsat beriladi. Butun dunyoda umuman daryoni hatto qirg'og'iga ham tegilmaydi. Bitta toshi ham olinmaydi. Bu juda ham xavfli. Nima uchun xavfli? Siz yo'q edingiz, kecha men tushuntirib berdim bu narsani. Daryo o'zanidan qum shag'al qazib olinsa, birinchidan daryo o'zani o'zgaradi. Ikkinchidanchi bu yoqdan unday qilib ko'lab olishyapti-ku, suv yoyilib ketyapti. Birinchidan bizada suv tanqis mamlakat bizada. U yoyilib ketilishi hisobiga daryo o'zani suv sathi tushib ketyapti. Suv sathi tushyapti, beahilmahlik yo'qolyapti. O'sha yerda baliqlar o'lyapti, boshqa jonivorlar o'lyapti. Plus daryoni chetida o'sadigan o'simliklar yo'q bo'lyapti. Plus chetida o'sadigan daraxtlar qurib qolyapti. Chunki suv sathi tushib ketyapti. Oddiygina bitta yorqin misol, Amudaryo biorezervati bor. Mana Qoraqalpog'iston bilan Xorazmning chegarasida, to'g'rimi? Borgan, ko'rganmisiz, ko'rmaganmisiz? O'sha yerga men necha marta borganman. Amudaryo suv sathi tushib ketgan, yarmi qurib ketyapti. Endi hammasi qizil kitobga kiritilgan hasharotlar, jonivorlar, Buxoro xonguli ham o'sha yerda bor. Endi nimani aytyapmanki, plus odamlarga qanaqa zarar? Bizga juda ham ko'p keladi botimizga, shu ekologik botimizga, o'sha daryoni chetida yashayotgan odamlar quduqlarida suv chiqmay qolyapti. Oddiy. Rahmat, endi qarang. Bu faqatgina aytyapman-ku, tadbirkor qayerdan oladi deyapsiz, buni qonuniy ravishda korrupsiya nimada bu yerda-da? Buni qonuniy ravishda ekologiyadan ruxsat olib, o'sha geologiyadan ruxsat olib, o'sha belgilangan joydan nima birinchidan portlatib, o'shani maydalab olib kelib ishlatish kerak. Bizada oddiygina suv maydalab tozalab qo'ygan o'sha daryodagi shag'alni nimanida osongina yo'li borib o'shani kovlab olishdi. Lekin korrupsiya nima kuchliligicha juda ham ko'p mana shunaqa karyerlarni ortidancha amaldorlar turibdi-da. Inspektorlarni ham bir tiyinga olmaydi. Biz mana Firuz bilan Zarafshonni shuni o'rgangandikda bir tiyinga olmaydida. Ochiqdan ochiq kunduzi ham olib chiqib ketadi. Rahmat, endi qarang, hozir siz savolni endi boshqa yerga olib ketmang. Men hozir sizga qarang, sizga yana savol to'liq qilib aytaman, qarang. Siz qayerdan olish kerak bechora tadbirkor? O'sha bechora tadbirkor qonuniy asosda ruxsat olib, o'sha ruxsat joyidanchi borib qazib, portlatib, maydalab, yuvib olib kelish kerak. Tabiatda ana shilshamas bu narsa. Endi qarang. Hozir siz aytayotgan o'sha geologiya degan temangizni, ekologiya degan ekspert xulosalar, men u yerda mutaxassis bo'lib sizga savol beraman. Qarang. Hozir Qoraqalpoq Xorazm bo'yicha geologiya inspeksiyasiga qaybsani oldirib qo'yibman. Moddiy ma'naviy zarar bo'yicha sudga berib, xudo xohlasa 5 yil kurashdim bu soha bo'yicha. Qarang, vakolatiga kirmaydigan narsani men geologiyaga boshlab kelganda aytganman. Seni biliming qay darajada yetadi bu? Yer qari deganda nima? Foydali naruda qazilma nima? Siz hozir aytyapsiz, geologiyadan ruxsat olinadi, ekologiyada xulosa deyapsiz. Qarang endi. Kanallardan qazishdan hosil bo'lgan qum tuproq uyumlari bor. Kanallardan qazilgan. Qarang, daryo emas, kanal. Hozir siz daryoni aytdingiz. Kanallardan qazilgan hosil bo'lgan qum tuproqlarni olib ishlatishda mumkin emasmi? Tartib qanaqa bilasizlarmi shuni? Yo'q, men buni bilmayman. Ana shuni men bilaman. Men bilmayman. Endi bitta narsa. Hozir bu yerdachi intervyuni to'xtataylik. Bizning o'zimizda programmamiz bor. Keyin mana shu programmani tugataylik-da, keyin qancha intervyu bersak beraveramiz. Ochiqda. Siz hozircha hammani vaqtini o'g'irlayapsiz. Yo'q, rahmat, lekin men kecha ertalab kelganingizda ekokorrupsiya nima hammasiga javob olgan bo'lardingiz. Yo'q, men bitta savol berdim. Ekologiyaga qarshi kurashingiz iloji bormi, yo'q degan. Siz hozir shu nimani oldiga so'rayapsiz. Iloji bor. Jamoatchilik nazoratini siz tushunmayapsiz. Shuning uchun kecha ertalab kelishingiz kerak edi. Men majbur emasman sizda yana kechagi hamma narsani qaytarib sizga bitta o'zingiz uchun bular hamma narsani sizga yana javob. Endi kecha eshitmagandik. Xo'p, siz eshitmagan bo'lsangiz, siz hamon vaqtini o'g'irlayapsiz. Abitdan keyin bizning bo'sh vaqtimizga qarabchi bemalol sizga intervyu berishimiz mumkin. Men hozir majbur emasman. Hozir televideniyega borib savol javob bo'ladimi shunda? Savol javob bo'ladi. Ana o'sha yerda ekologiyadan keladi, bemalol o'shanga. Endi bitta narsani inobatga oling, sizning savolingizga men o'zim shuni o'rganganim uchun aytaman.
daryo o'zanlariga moratoriy joriy qilinganiga qadar qonuniy ravishda auksiondan yer sotib olgan tadbirkorlarimiz bor. Ularni hammasini faoliyatini cheklab bo'lmaydi. Chunki u sudlashib, ular davlat byudjetiga pulni o'tkazib bo'lgan. Xabarim bor. Ha, lekin tozalanish kerak bo'lgan qismlari ham bor haqiqatdan. Hozircha qishloq o'sha qurilish vazirligi o'shalar bilan ishlab turib, qonuniy mana shu olish mumkin bo'lgan bular aytganlaridek geologiya vazirligi bilan kelishib boshqa alternativasini yaratguncha aynan ruxsat olgan tadbirkorlar aholiga ichki bozorga yetkazib beryapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, biz xohlaymizmi, yo'qmi, qonuniy ravishda tashkil qilish bu ancha muddat talab qiladi. Hozir ham istalgan daryo o'zaniga boring, 5 ta 6 ta noqonuniy karyerani bemalol topasiz. To'g'ri gapingiz. Kanallarni endi ekokorrupsiyaga qanday qilib chora topish mumkinmi? Siz hozir ekokorrupsiya deb endi bu narsani ham misol qilyapsiz, lekin biz kecha ekokorrupsiyani aynan qaysi holatlar yuzasidan yuzaga kelishini tushuntirib berdik. Birinchidan, ekologiya inspektorlarining oylik maoshi kam. Mana korrupsiyani kelib chiqishiga sabab. Ikkinchidan, biz kecha bularni bergandik, endi men sizga aytyapman, siz noto'g'ri tushunmaysiz. Tushundim. Ikkinchidan, inspektorlarning hammasi ham transport bilan ta'minlanmagan. Bir voqea bo'ladigan bo'lsa, o'zini avtomobilida borib keladi, yoqilg'i sarflaydimi? Bitta noto'g'ri ma'lumot chiqariladigan bo'lsa, o'sha noto'g'ri ma'lumotni o'rganib kelish uchun ham boradi. Avtomobili buzilsa tuzatish kerakmi? Oladigan oylik maoshi bilan o'zining shaxsiy avtomobilini tuzatsinmi? Yoki hokimiyat tomonidan beriladigan qo'shimcha topshiriqlarni bajarsinmi? Yoki tumaniga keladigan qaysi mehmonni ko'nglini olsinmi? Yoki o'ziga texnika olsinmi? Mana sizga korrupsion holatni yuzaga kelib chiqishi. Har bitta ekologiya inspektoriga endi men oxirigacha eshitdim iltimosida. Men gapim bo'lmayman, sizni hurmat qilib eshityapman. Har bitta ekologiya inspektoriga belgilangan tushum bor. Oldin gailarda bo'lardi, hozir bularda belgilangan. Bularning majburiyati mana shu tushumni bajarish. Tushumni bajarish uchun ham ayrim ekologik huquqbuzarliklarni bila tursa ham, ko'ra tursa ham ko'z yumishga bular majbur. Chunki siz belgilamagan joyga tashlab ketgan chiqindi yoki havoga yetkazgan zararingiz bilan ular bir oylik tushumini bajara olmaydi. Ular zo'r ideal tarzda o'zini faoliyatini tashkil qilsa, lekin hukumat aynan ularni byudjetni o'sha tushumini bajarish holati bo'yicha faoliyatiga baho beradi. Raqam gapiradi bu tizimda. Endi bu tizim vazirlik tugatilib, qo'mitaga aylanib, administratsiya boshqaruviga o'tgandan keyin siz aytayotgan hamma narsani sekin-sekin barhamini topadi. Siz agar oldinroq kelganingizda mana ko'ryapsizmi? 75 ta funksiya biriktirilgan vazirlikka 12 tasida korrupsion holat yuqori deb baholangan. Buni biz baholamaganmiz, Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi baholagan. 2024 da. 2025 bo'yicha ma'lumotni so'rayotganimizda Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi aytayapti. 12 ta funksiyada 4 tasida pasaydi. Lekin qolganlarida hali bor. Chunki ekologiya sohasidagi korrupsiyani bir kun, ikki kunda yo'q qilib bo'lmaydi. Ekologiyadagi korrupsiyani yo'q qilish uchun harakat qilsangiz, yuqorida turgan qaysi bir amaldorni dumini bosgan bo'lasiz. Chunki aynan korrupsion holatlarni tashkil qiladiganlar yuqorida o'tirganlarning o'zi. Rahmat. Men Ekmal Burxonov bilan bu soha bo'yicha gaplashganman, borib yoniga matbuot bilan gaplashganman. Men sizlarga hamkorlikda ishlash masalasida kelgan moldaringizlar, buni do'stona tushunasizlar. Bir. Ikkinchidan mana yaqinda mana shaharda bitta qurilishga ruxsat bergan ekologiya xodimlari, qarang. Mana shu Furqat Ro'zmedov degan ular nima tergov masalasi bo'yicha vaqtinchalik qamoqqa olingan, qurilishga ruxsat bergan, daraxt kesgan holati bo'yicha fuqarolar chiqib menga murojaat qilyapti. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yapman. Daraxtlarni kesmayman deyapti, lekin kesganini keyin qo'yapman. Xorazmda 30 ming, 40 ming odam ko'ryapti meni videomni. Lekin meni videomni hech qanaqa munosabat bildirmayapti. Borib Eltuz meni videomni olib qo'ygandan keyin oyog'ini qo'liga olib yugurib ekologiya jarima qo'llayapti. Endi qarang, chetda o'tirgan bitta bir bu yerda kimdir sizni murojaatingizga nisbatan munosabat bildirmadi degani, u tashkilot ishlamayapti yoki boshqa degani emas. Bunaqa holatlarda odam tushkun kayfiyatga tushish kerak emas. Biz ham sizga o'xshab, mana bizning Telegram kanalimiz bor, to'rtta tilda yuritiladi. Bizdan ham 10 mingdan ortiq odam ko'radi. Biz YouTube'da faoliyat yuritmaymiz, asosan Telegramda va saytda material joylab boramiz. Kimdir agar qaysidir boshqarma bizani chiqargan murojaatimizga munosabat bildirmasa, biz u Eltuzdan keyin ular munosabat bildirdi degan anaqaga kelmaymiz. 15 kundan 30 kungacha agar murojaatimizga javob bermasa, chunki murojaatlar bilan ishlash to'g'risidagi qonun bor. Siz mutaxassis bo'lsangiz, bu narsani mendan ham yaxshi bilasiz. Jurnalistlarning chiqaradigan murojaat va so'roviga esa 7 kungacha javob berish kerak. 15 kundan 30 kungacha emas. Chunki u bilan murojaat bilan sizning murojaatingiz farqi bo'ladi.
Siz agar boshqarma munosabat bildirmasa, siz O'zbekiston fuqarosiz. Omad vositangiz rasmiy ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, marhamat prokuraturaga murojaat qiling. Har bitta prokuratura organlarida ekologiya bo'yicha o'rinbosarlari bor, yangi joriy qilingan. Bularga ana o'sha qonun ustuvorligini ta'minlash bo'yicha ichki ishlar organlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Boshqa orqali hal qilishingiz mumkin rasmiy munosabat. Rahmat, shu belgilab berilgan tabiat haqida ko'p ma'lumotlarim bor. Endi buni sizlar vaqtlaringiz tig'iz bo'lsa vaqtingizni olmaymiz. Keyin televideniyadan keyin bo'lsa ham bir suhbatlashamiz deb umiddamiz. programmamiz borda o'zimizda. Rahmat.